Assalomu alaykum, obunachilar. Anda texnikani ko'rganmisizlar, mana. Beton мешалка qo'lda yasalgan. Mazda motor. Mazda 4 mi bu? Na распределитель larına qarang, mana. Mana. Hamma narsasi ishlab turibdi. Bir sovxozdan Ulug'bek ukam ishlagan ekan buni. Заказ bo'lsa, ishlab beraverasan, ha? Nuning rami Davidnikimi? Moskvich kabinka, ha? Kunina qancha ne haydaydi bu? Ishlaviga qarab pa. Ha, ishlavina qarab. Aha. Zo'r narsa ekan. Qachon ishlab chiqding buni? Vaqtlarda chiqdim. Hozir Liviy bosyapsanmi bu bilan? Na azizlar, na. O'zbekiston, o'zimizning O'zbekistondan, Qoraqalpog'iston, Beruniyning Beruniy sovxozidan Ulug'bek ukamiz, mana, ixtirochi, mana. Mana, qaraver. Молодец. Antifrizda, ha? Свет larda bor, свет larda deyim bor. Mana qarang. Kunduzi kechasi ishlayveradi, mana. Telefoningda aytaver, заказ bo'lsa. Ayt. 88'dan Aha. 800 660 23 88. Ana, rahmat. Al, yo'ling bo'lsin.